Bu aka. Qaramasan? Yaxshi, rahmat. Yaxshimi shu ishni aytganlaringiz? Yaxshi. Ha? Sen qiz, Брат, men maktab o'quvchisisan. Durum tushuntirib beramiz, брат. Ha? Nimani tushuntirajeksan? Tushuntirib beraman bir Hı? gap bor. Брат, gapimni eshiting. Yana Yo'q. Maktab Брат, o'quvchisi, брат, sen ulug'dan bolasan. Gapimni eshiting mani, брат. Tushuntirib beraman. Ha. Bu yoqqa o'tadi, yana. Bu yoqqa o'tish shart emas. Shu yerda gap bor, shu yerda. Tushuntirib beraman, брат. Qo'yaman. Yo'q, tushuntiray. Ko'p qo'yarku, telefon kerak bo'ladi. Ha, tutma, ha. Yo'q. Olinib turibdi, olindi. Nermi, nerdansan sen? Ko'chibirdanmi? Nermi? Yangi hayotdashimi? Yangiyoqda kimlardan sen? Qo'chqor Baxtiyorni jiyani. Sen nedansan qiz? Ha? Bu брат, Ha. gapimni eshiting. Ha. Hammamiz erkakmiz-ku, Ha, to'g'ri. yo'q, erkakmiz, ha. Мужик miz, to'g'rimi, брат? Ha. Hayotda мужик bo'lib keldik. Ha. Men bu qizni chilama taniyman. Ha. Men o'zimni Ha. o'rtab tashlagan, shamda yaxshi ko'rishamiz. Bu yerga ko'chib keldim men opasi. Ha. Bu yerga. Shundan beri yaxshi ko'rishamiz bu bilan. Ha. 4 yil, 5 yil bo'ldi. Ha. Oti Durdona. Men yaxshi ko'rgan, shu bilan yaxshi Ha. ko'rishibman. Men shuncha aytibman sizga, брат. Nechanchisan? Menmi 95 man. Sen 95. Sen ne? Bu hali bir 6-7 sinf o'quvchisi menimcha bu. Yo'q, edim 11 sinf. Ha, 11. Foydalanuvchi tushunsa aka. Siz kimsiz? Siz nima bilan yuribsiz? Aynan ushlaganman. Siz o'sha man ko'rib turibman qo'yxonani oldida kelib odam tushirib so'rashib Jiguli qo'yib ketdingiz, bilasizmi? Dokumentimni ko'rdim man. Ha, man yolg'on gapirib ko'rib turibman. Nima yolg'on? Siz kimsiz? Kimsiz? Siz nima olib yuribsiz bularni? Nima qilish kerak bular? Nima sababdan olib yuribsiz? Oldida oldim man. E, yolg'on gapirma. Telefon yig'ishtiribman man senga. E, baq qara. Tilpinglar yo'q. Siz bilan gaplashamiz. Gaplash ana, ey, gaplash. Bo'ptimi? Pasportni ko'rsatam. Ko'rsat pasport. Mana, aslan bizimga tilpinglar. Man seni u yoqdan bir съёмка qilib turma, bilasanmi? Bor so'rashamiz. Voy, bitta bola tushdida darvozaga kirib ketdi, Jiguli ketdi. O'zlarini mashinalarda quvlaman desa sen qildi. Siz qaysi mashinadasiz? Men mashinadan, men o'zim bilaman, sizga aytmayman. Qaysi mashinadasiz? Kimsiz, nima bilan olib yuribsiz? Qaysi mashinadasiz? Tonirovkalar bilan yuribsizmi? Bu. Jinni. Mana shu kishi geylarni olib yuribdilar ko'chada, bemalol quvlab. Ha. Просто kelib so'rashgan hamma narsangiz bor, bilasizmi? Va quchoqlab so'rashdingiz, hamma съёмка ngizni olganman. Bor so'ra.